Tungi soat 3:30. Hozir водитель lar, корзинка chi водитель lar erta kelishadi. Soat 2 dan boshlab kelishadi. O'shani hozir kuzatamiz. Ko'rsataman hozir sizlarga qanaqa ish jarayonlari bo'layotganini. Tungi 3larda, 3:30da ham ish jarayoni ketyapti. Sizlarga ko'rsatamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Rahmat. Mana Sofoni mashinalari hammasi. Mana hammasi. Ana uzun фура viloyatga chiqib ketadi u. Andijonga chiqib ketadi. Mana kechki tunga qaramasdan. Alaykum assalom. Доставка chi bolalar ishlashadi. Tungi soat 3:30. Hozir водитель lar, корзинка chi водитель lar erta kelishadi. Soat 2 dan boshlab kelishadi. O'shani hozir kuzatamiz. Ko'rsataman hozir sizlarga qanaqa ish jarayonlari bo'layotganini. Tungi 3larda, 3:30da ham ish jarayoni ketyapti. Sizlarga ko'rsatamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Rahmat. Mana Sofoni mashinalari hammasi. Mana hammasi. Ana uzun фура viloyatga chiqib ketadi u. Andijonga chiqib ketadi. Mana kechki tunga qaramasdan. Alaykum assalom. Доставка chi bolalar ishlashadi.